Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Navbatdagi mashinamiz Gentra. Yili necha, aka? 21 ga 22. 21 ga 22. Qancha yurgan? Yurgan. 62 ming. 60 ming, 2 ming yurgan. 60 ming, 60. 60 ming yurgan. Qaytarilmaganmi? Biz shuni hozir apparatimizda mashinangizni tekshirsak bo'ladimi motorini? Bo'ladi, javobi. Краска si qanaqa? Top toza. Краска ni ham tekshiramiz. Bo'ladi. Tekshiraylik. Akalar, hozir ko'ramiz, qani yurgani qanaqa, halolmi? Haqiqatda 60 mingmi? Buni ochib bering. Nima bilmayman, o'sha ochilmadi. Kuchim qolmadi, bilmadim. O'zi ochilmagan ekanda haqiqatda. Akalar, hozir ko'ramiz, qani yurgani halol halol emasligini. Mana, akalar, qarang, sepni qarang, mana sep. Sep zo'r turibdi mana. Yog'lari zo'r. Umuman qarang, mana yog'larini. Qoraymagan yog'lar. Mana agar ko'proq yurganda yog'lar qorayib ketaydi mana. Motor ochilmagan ekan. Yo'q, yo'q. Motor ochilmagan ekan. Haqiqatdan yurgan halol ekan, yog'lari zo'r. Sovutmagan. Tamam, ko'ramiz. Bu tomondagi holatlari ham zo'r mana. Yog'lar ko'ryapsiz, sap sariq turibdi yog'lar, ko'ryapsizlarmi? Mana. Sap sariq turibdi. Haqiqatdan zo'r motor, ochilmagan, yurgan halol. Краска si, aka, 100% tozami? Hı. Agar chiqib qolsa, Yo, tekshiringlar, chiqib qolsa u mashina o'zimizniki. Aytamiz o'sha joy. Toza, borligini. bo'ldi. Краска sini tekshiramiz, akalar, hozir. Akamiz 100% toza deyapti. Oldi kirilla. Yo'q. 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 Agar краска si bo'lsa, yopishmaydi, qo'yib beradi. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana. Yo'q. Oldi kapot. Yo'q. Yo'q. Крыло, oldi kapot родной, eshikni ko'ramiz. Родной eshigi, mana. Родной. Oldi eshigi ham родной ekan. Orqa eshik родной. Karnizni ham ko'ramiz. Ko'p Gentralarda karnizda bo'ladi. Mana akamizga родной, mana qo'yib bermayman, mana. Mana. Karnizi ham родной ekan. Orqa крыло. Родной. Orqa bagaj. Yo'q. Yo'q. Yo'q, orqa bagaj ham yo'q. Orqa крыло. Yo'q. Orqa karniz ko'ramiz. Yo'q, orqa karnizda ham yo'q. Orqa eshik. Yo'q. Oldi eshikda. Oldi eshikda ham yo'q. Oldi крылоda. Yo'q. Yo'q, kapotda ham yo'q. Yo'q, haqiqatdan yo'q ekan. Akamizga qoyil, labzi halol ekan. Gentraning ko'pining karnizda bo'ladi краска. Haqiqatdan karnizda ham yo'q ekan. Калинка lar. Калинка da ham yo'q ekan. Yo'q, краска yo'q. Qoyillik, aka. Qayerdansiz? Kitobdanmi? Kitobdan nega haqiqatdan labzingiz halol ekan. Akamizni hozir ma'lumotlarni qoldiramiz, telefon raqamlarini. 2021 60 ming yurgan, краска si родной chiqdi. Hamma. Motorlar ochilmagan ekan, пробег i qaytarilmagan. Telefon raqam 90lik 607 43 42. 90lik 607 43 42. 90lik 607 43 42. Dokument muammo yo'q. Yo'q, muammo yo'q. Bemalol savdoyingiz bersin. ko'rsatib olursiz. Haqiqatdan 100% родной ekan. Kimga shunday xizmat bo'lsa, pastda raqamga telefon qilaverasiz. Akamiz kitobdan. Puli nechi pul edi, aka? Pulini aytmabmiz-ku. Pulini 140 deyapmiz, obunachilar kelishtirib beramiz, muammo yo'q. 140 savdosi Ha, bor. Savdosi bor. Bo'ldi. Savdo. Bo'ldi.